Yok o zeyni portu. Ne portu? Portlarda köy değil mi? Portla gel. Yok yok. Tuç değil mi? Madur tuştu değil mi ki? Ой, это горит, а шум какой-то. Aziz dostlar, keçe Toshkentning Sergeli tumanida juda kuchli portlash hamda yong'in sodir bo'ldi. Portlash va yong'in sabablari hali aniq emas. Buni mutasaddi rahbarlar tegishli tashkilotlar o'rganyapti hozircha. Portlash kuchi yon atrofdagi uylarga ham o'zining ta'sirini ko'rsatgan. Talafat miqdori va jabrlangan odamlar hozircha aniq emas. Ogoh bo'laylik, uyimizdagi gaz, svet, suvlarni nazoratsiz qoldirmaylik. Ular ham shunaqa oqibatlarga olib kelishi mumkin. Xayr, sog' bo'linglar.